Bugün mamlakatimizda mahalla institutining rivoj topishiga har qachongidan da ko'proq e'tibor qaratilmoqda. Bu borada davlatimiz rahbari tomonidan qator qaror va farmonlar qabul qilinib, ijrosi ta'minlanmoqda. Ayniqsa mahallalarning infratuzilmasi yaxshilanishi bevosita odamlar kayfiyatida o'z aksini topyapti. Chekka qishloqlarda ham aholi uchun qulay infratuzilma yaratilayotganligi xalqimizni xursand qilyapti. Ayni mavzudagi lavha Norin tumanidan tayyorlangan. Bu yerda ahvol juda og'ir bo'lgan. Yaşaş şarayı güde ağır, köçelerimiz yaman, güde loy. Bir süt gelip, sivitler bulmazdı. Bu yerler loy köçeleriydi. Otkak, biz yerge kirsanız, kelaşınız, batıp koladigen, şuna kadar derece deydi. Bu gepler uzak emas, atıgi 7 yıl avvalgi Ravvat mahallesi haqida. Bugünce bugün Ravvatliklerinin oz hayatı mahallesi haqida aytarları qanday. Bugün ular nimalardan xursand, qanday oy fikirler, maqsadlar bilan yaşayapti. Mahallenin keçegi kuniga nazar taşlasak, mahalle tumandagi eng quyi o'rinlarda turadigan, kambag'allik, ishsizlik darajasi yuqori, muammolar girdobida qolgan hudud edi. Davlatimiz rahbarining mahalle tizimi rivoji uchun olib borgan qator islohotlar oddiy aytganda mahallalar uchun ko'rsatgan g'amxo'rliklari ushbu mahallada ham bo'y ko'rsatib, yig'ilib qolgan muammolarni bosqichma-bosqich hal etdi. Mahallaning aholi uchun eng zarur bo'lgan yo'l, suv, elektr energiyasi kabi masalalar yechim topdi. Ravvat bugun ko'rsangiz ko'z quvonadigan, ishsizlikdan xoli viloyatga namuna qilsa arziydigan obod manzilga aylandi. Mana yoshim 65 yoshga kirgan bo'lsam, bunaqa sharoitni hech qachon ko'rmaganmiz. Bu sharoitlarga mana shukrona keltirishimiz kerak. Duolarda bo'lib 2023 yilda bizning mahallamizga juda ham bir baxtli yil bo'ldi. Yo'llarimiz juda og'ir ahvolda edi. Mana asfaltlar yotqizildi, ichimlik suvi tortildi, beton ustalbalarga mana almashtirildi yog'och ustalbalar edi. Bu mahallamizda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Hozir mana svetlarimiz umuman o'chmaydi, hamma joy yaxshi. Sharoitlar juda zo'r bo'lgan. O'zbekcha qilib aytganda bir maza qilib yashash kerak-da, shukrona aytib yashash kerak. Prezidentimizga juda ham katta rahmat. Mahalladagi yangilanishlar bugun aholi kayfiyatiga ko'chgan. Endi ana shu o'zgarishlar haqida. Mahallada so'nggi 2 yilda obod qishloq dasturi asosida qariyb 4 milliard so'm mablag' hisobiga 4.7 kilometr uzunlikda ichimlik suvi tarmog'i tortilib, aholi 100% obihayot bilan ta'minlandi. Ikkita yangi transformator, 126 ta tayanch ustunlari o'rnatilib, qariyb 5 kilometr masofaga yangi elektr tarmog'i tortildi. Mavjud 7 ta ko'chaning 5 tasi, 4.3 kilometr masofa to'liq asfaltlandi. Qolgan qismi shag'allashtirildi. Shuningdek, mahallada tomorqachilikni yo'lga qo'yish uchun artizan quduq ham ishga tushirildi. Bundan tashqari, mahalla binosi zamonaviy uslubda yangitdan barpo etildi. Sifatli uyali aloqa uchun yangi qulayliklar yaratildi. Bir so'z bilan aytganda, mahalla ahlining murodi hosil bo'ldi. Ravvat har jihatdan rivojlangan, mutlaqo yangi manzilga aylandi. Shukurki, shu kunlarni ko'rdik, deydi mahallaning yana bir faoli Ozoda aya. Shukur. Hammamiz duo qilamiz, prezidentimizga rahmat. Bu ishlarni boshida turgan, hamma yoq asfalt bo'ldi. Hamma yoqda obod qilib, juda ham chiroyli qilib tashadi. Juda ham quvonaman. Bulardagi sharoitlar qani edi bizda bo'lganda? Hech qanday kamchilik yo'q. Shahardan ham yaxshi deysiz. Shaharda yo'q sharoitlar ham bor. Hayot yaxshi. O'zgarishlar juda katta. Bunday zamonga qulluq qilib yashash kerak. Ko'chalarimiz yorug', shinam. Elektr chiroqlarimiz beton stolbalarga almashtirildi. Juda katta o'zgarish amalga oshirildi. Telefon aloqasi, antenna o'rnatildi. Aloqalar yaxshi, internet aloqalari. Farzandlarimiz o'qimishli, IT skullarda o'qishyapti. Hammasi yaxshi. Biz xursandmiz, ayollar, onalar. Bugun norinliklar ana shunday ko'tarinki kayfiyatda. Hayot darajasi yuksalayotgani ularning turmush tarzida bo'y ko'rsatmoqda. E'tirof etish joiz, birgina o'tgan 2023 yilning o'zida tumanda mahallalar infratuzilmasi uchun 83 milliard so'm mablag' sarf etildi. Shu raqamlarning o'zi ham bugun mahallaga qaratilayotgan e'tiborning eng xolis bahosi. So'nggi yillarda mahallamiz uchun juda ham katta o'zgarishlar yili bo'ldi. Olib borilgan ishlardan mahallamiz aholisi juda ham minnatdor. Mahalla binomiz mana ko'rib turibdi, juda ham chiroyli, zamonaviy. 2016 yildan buyon mahalla raisi bo'lib ishlab kelayotgan bo'lsam, mana yildan yilga aholining kayfiyati ko'tarilayotganini yaxshi his qilaman. Pensiyalar o'z vaqtida berilishi, ijtimoiy nafaqalar bilan ta'minlanish hamda yoshlar daftari, ayollar daftariga ro'yxatga olib, ularga yordamlar ko'rsatishi bu aholining kayfiyatiga albatta yuqori darajada ta'sir qilyapti. O'zgarishlar fonida hududda tadbirkorlik rivoj topib, ishsizlik muammosi ham barham topdi. Mahallada bugun 45 ta yog'ochni qayta ishlovchi sexlarda bandlik ta'minlanyapti. Albatta, bu o'zgarishlar o'z-o'zidan bo'lmayapti. Buning hammasi yuksak siyosiy iroda, odilona boshqaruvning amaliy natijasidir.